yo'l transport hodisalarining asosiy qismi tezlikni me'yordan oshirish bilan bog'liq bo'layotganligi sababli aholi gavjum joylardagi ko'chalarda transport vositalarining yuqori tezligini kamaytirish maqsadida joriy yilning 17-yanvar kuni yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash bo'yicha respublika maxsus komissiyasining 3-sonli bayoni tasdiqlandi. Mazkur bayonning 1-ilovasiga muvofiq Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahar hamda viloyatlarning ayrim hududlarida misol tarqasida Toshkent shahri kichik halqa yo'li ichida joylashgan ko'chalarda transport vositalarining yuqori tezligi 60 km/soat etib belgilandi. Hozirda belgilangan hududlarda yo'l belgilari o'rnatilib, ushbu ko'chalarda o'rnatilgan maxsus moslamalar ham transport vositalarining tezligini aniqlashda cheklangan tezlikka, ya'ni 60 km/soat tezlikka moslashtirilmoqda. Maqsad harakat ishtirokchilarini javobgarlikka tortish emas. Yo'llardagi yuqori tezlikni kamaytirish orqali sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalarining oldini olishdan iborat. Barcha harakat ishtirokchilaridan tezlikni me'yordan oshirmasliklarini, yo'l harakati qoidalariga amal qilishlarini so'raymiz.